Diyor Chilonzor ha. Shuno bor, Diyor Chilonzor o'sha bilan urgan 15 kishi bo'lib urganlar. 15 kishi urmaganmiz, bo'lgan 2013-yil, men bu narsalar uje. Shu yerda sudda ham javob berib bo'lganman, вообще. Boshqa savol yo'qmi? Yo, endi misol uchun video 1.5 million prosmotr olganda, eng qizig'i 1.5 million prosmotr olib turib, keyin siz 10 ta bola bo'lib, orasida siz shapaloq qo'ygan ta bola bo'lmaganmiz. O'sha rost. Rost-ku, o'zi bilan gaplashganman, o'ziga shapaloq berganman. Zato o'zi kelmagan, onasi yozgan, onasi kelgan. Onasidan uzr so'raganman, u ayol kishidan uzr so'rab zabardlamas. Boshqa savoling yo'qmi? Endi u video muhokama bo'lgani uchun men savol berdim sizga. Yo, bo'ldi, короче, menga o'sha savoling yoqmayapti o'zi, вообще, bor. Bilmadim, qanoq yoqmayapti, lekin bor narsani aytyapman. YouTube'dagi bor narsa, bor narsa unaqa bo'lmagan o'zi. Masalan, bor narsani gapirib berishni xohlasang, kameringni olib kelgin. Ol, bersin kameringni. Voy. Bering kameramni. Bering kameramni. O'zlaring bo'lsinglar, nima qilasizlar? O'zlaring bo'lsinglar, nima qilyapsizlar? Bo'ldi qilinglar, bo'ldi qilinglar. Okay, normal bo'ling. Bo'ldi, o'zing bos bor. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi qilinglar, uspokoysa, uspokoysa. Bo'ldi qilinglar. Siz bilan gaplashaman hali. O'zidan ketdi. Bu joyda gaplashaman. Qaruvchi chi, bor, bu yo'q. Bo'ldi qilinglar, bo'ldi qilinglar, uspokoysa. Mehmonsiz, o'zing normal bo'ling. Normal. Ey, qaruvchi, bor, normal bo'linglar. Shogird aka, normal. Kameraga olsam, suv ko'raman. Nima qila olasiz? Okay, nima qila olasiz? Yuring. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Uspokoysiz. Chek kamerani vabshe. Voy, okay, tema kamera. Nima bo'ladi? Za qimmat turadi bu kamera, okay? Nima qisqa qimmat tursa. Okay. Короче, borku, bo'ldi, qilinglar, davay. Gaplarim qimmat turadi. Hol, o'chir kamerani, nima? Okay, bo'ldi, qilinglar. Chek, yuring, chek, okay, gaplashamiz. Bo'ldi, yuring. Gaplashamiz, yuring. Bo'ldi, qilinglar, uspokoysa. Samlanni gaplashaman, Shavkat. Sen yaxshi normalni bola deb intervyu olsang, o'zingdan ketding. Samlanni gaplashaman, qarab ko'r.